Xo'sh, demak, kompyuter yonib turgan holati. Bu yerda mana Microsoft Edge bor, Google Chrome ga o'xshagan narsa. Kiramiz, mana Chrome ga juda o'xshaydi. Tepasi plus qilib qo'shib ketsa bo'laveradi. Shetda bu yerda chiqish kerak, o'qiydigan narsa faqat nimagadir kirish kerak, saytga. Saytmi, ish qilib nimaga bo'lsa ham. Masalan, uchun internet deb qo'yibdi. Nima ekan bu? AliExpress. Mana chiqdi, mana mana shu narsa o'qib beradigan narsa. Bu Microsoft Edge ni o'ziniki. Bosamiz, ekrandagi любой narsani o'qib ketaveradi. Nima gap? O'qiydigan narsa yo'q. İnternet yaxshi emasmi? Endi boshlab yuboradi. 2022 Zoki. Mana o'qidi, ketaveradi bu yoqqa. To'xtatib qo'ymaguncha. 4 7 Xo'sh, bo'ladigan ishni qilaylik. Demak, plus ochamiz, maytga online bloknot deb yozsa ham bo'ladi. Inglizcha yozyapman. Ish qilib shu prosta onlayn toza list chiqarib beradigan narsa. Mana Word, Excel'larga o'xshagan. Senga hozir toza joy kerak deb yozgani. Bu yerga endi misol uchun translate. Translate'da shu o'zbekcha gapdi. Translate qayerga ketdi endi? O'zbekcha gapdi. Misol uchun inglizchaga o'girish kerak. Salom do'stim. Endi sen o'zing xohlagan ko'p gapingni mana shu yerda yozib tarjima qilib olaverasan. Mana bu yerdan kopiya qilib turib, qaytib turib Ctrl+V. Endi o'qish. Hello friend. Hozir mana o'zbekcha degan, o'zbekcha o'qidi. Ya'ni o'zbekcha zabonda o'qidi. Shuni endi inglizchaga o'tkazib qo'yish kerak. Mana Spanish ekan bu. Englishda United States state o'qsa, haqiqiy o'sha amerikancha o'qiydi. Mana inglizlar ham milliontada mana. United Kingdom bu britancha stili sal boshqacharoq o'qiydi. Ozgina. Lekin haqiqiy inglizcha amerikaniki, mana shu United States amerikaniki bo'ladi. Bu ham mana ikkita turib hozircha, ya'ni bitta o'g'il bola, bitta qiz bola bo'lsa kerak. Ish qilib eshitib ko'rib, yo mana uchinchisi ham turibdi, to'rtinchisi mana ko'p ekan inglizchaniki, eng varianti ko'p inglizcha. Ya'ni qizlar ham bir 3-4 xili bor, o'g'il bolalar ham 3-4 xili bor. I detski ham bor, yosh bola, yosh qizcha o'qiydi. Detski content bo'lsa. Xo'sh, misol uchun Jenny ni o'qitib ko'ramiz. Hello friend. Mana, mana shu yerda o'zgartirilar. Mana buni tezligi, orqaga qilsa sekinroq o'qiydi, oldiga qilsa tezroq o'qiydi. Shu eng muhimi mana shu ovozni o'zingga keragini tanlab olasan. O'sha United States state da o'qishi kerak. Ya'ni boshqasiga o'tib ketib qolsang, u sheva boshqacha bo'lib ketadi. Englishda aynan United States da o'qsa, amerikancha o'qigan bo'ladi. Bo'ldi shu. Shuni endi ovolish endi bu yerdan unaqa ovoz download qilib olish yo'q, chunki ovoz bu programmani o'ziniki. Menimcha balki istasa chiqib qolarami, men ko'rganim yo'q hali. Endi ovozni olish shu ekranni yozib, o'shani ovozini olsa ham tiniq chiqadi.